Aziz do'stlar, mana shu yerda ko'rayotganinglarni hammasini nech pulga buyurtma qilganimni aytsam, mazeli qochib qoladi. Xo'sh, bizda deb yoqdi. Ikkita katta kola, ikkita porsiya gamburger, ikkita porsiya qovurilgan koptochalar, ikkita kartoshka fri va ikkita sirli sous. Va bularning hammasi menga atiga 150 ming so'mga emas, 130 ming so'mga emas. Mayli, sizlarniki ham, meniki ham emas. 120 ming so'mga emas. Mayli, уже vashi bo'lib ketdi. 110 ming so'mga emas, 100 mingga emas, 90 mingga emas. Atiga 79 ming so'mga tushdi. Dastavkasi ham tekin, ishigigacha olib kelib berishadi. Hozir qanaqa qilib zakaz qilishni o'rgataman. Buning uchun Yandex.Go ilovasiga kirib, YEDA bo'limiga kiramiz. Bu yoqdan KFC ni tanlaymiz. Bu yoqdan Yandex Combo aprel 1 dan 2 porsiya tanlaymiz. Ko'rayotganinglarda narxi skidka bo'layotgani uchun 109.500 so'mga tushyapti. Lekin pastga tushirganinglarda hali promokod degan joyga mana promokodimni kiritganinglarda sizlarga atiga 79.500 so'mga tushadi. Dastavkasi ham tekin. Bu promokod faqatgina birinchi 3 ta buyurtmaga ishlaydi. Agar sizda уже buyurtma bo'lgan bo'lsa, bu videoni tanishlaringizga jo'natib qo'ying.